Man hozir mozorga kelmagandim anchadan beri. Kelib hozir rosa hayron bo'ldim. Mana katta jarlik bo'lardi. Mana bu yo'lni o'rniga ham o'tyapti. Qaysi baraka topkur inson shuni tashabbus qilgan bo'lsa, baraka topsinlar. Mana bundan buyog'i mozor o'rniga ham ishlayapti-da. Ana u vantlagacha ariq edi, ana o'sha yerdan. O'sha yangi joy, yangi Ha. turpoqdan Mana mana shulargacha keldi, mana shulargacha. Foydalanilmasdi, mana shuncha joy foydalanilmasdi. Asfaltlarni qarang. Zo'r bo'ldi. U yerdan bitta eshik ham qo'yishdi. Baraka Oradan kirib anu qabr suvash, qabr suvashlarga bir narsaga qulay bo'ladi-da endi. Bizga ham nasib qilsin mana shunaqa yaxshiliklar qilish aka. Ha, Boshimiz keldi. o'zi emas ancha. Ancha xarajat, ancha harakat. Mana. Lekin juda zo'r qildim ham. Ichida o'tganda ko'rdim, anu armaturalarni qara, tepasi kelmasam ko'rmayman ekan mana bular. Ichi polniy armatura mana bularni bor-u. Xuddi dom qurganday qurildi-da. Ana qabrga suv o'tmaydigan qilib qilishibdi-da, mabodo. Ha, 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 ha. Ham quyilgandan O'zi suv u yoqqa chiqmaydi, suv tagida oqadi-ku, lekin mabodo. ha, juda mustahkam qilib qildi, lekin qoyil qoldim. Kim qildi buni? Bittasi qanday aytmay qolgan anaqa savob bo'ladi. Taniymanmi deyman. Na, taniysan. Sizmi? Qaniydi man bo'lsam.